Voy, ertalab tushibdi. Voy, ertalab rostdan voy, yorug'. Ya, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Artishu. Nega skinim ko'rinmayapti? Oddiy anaqa bo'lib qoldi. Nimadir bo'lib qoldi. Короче, muammo bor. Bugungi videomizda Ruslan judayam xursandman. Короче, obuna bo'lib, like bosib, undan ham zo'r bo'ladi. Erta turaman, jiddiylar turg'izib yotibdim, tur deb. Turaychi shunday asabga. Aslahalarimizni olib, bir ikkita go'sht olamiz, qornimiz ochadi. Nyam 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 nyam, oh, to'ydi. Bitta yesam bo'ldi. Do'stim bor edi, ketib qolgan qayerqadir. Anaqa chet elga boraman deb uyiga bitta ko'rsam, qaranglar do'stlar. Anaqalari bor. Ha, hozir. Короче, shu narsalar do'stlar. Anaqalari bor ekan pul. Olamiz, kofeda mashina. Короче, 25 ta изумруд oldim. Да, ana shundan yurdim. Sen nima qilyapsan? Nimani ko'rding? Hech nimani ko'rmadingmi? Yo'q, shunchaki ekinlarga qarayapman, dori sepyapman. Yaramasa qushlar yeb ketyapti. Ha, yaxshi, menga telefon olmagin. Hech nimani ko'rmadingmi? Yo'q, nima qilding o'zi? Yaxshi, man ob-havo zo'r ekan deyman a. Pulni ko'ryapsanmi? Vo, qayerdan olding? O'zimda borda, ishlab mehnat topganman. Ha, man ham ishlayman, bugun berdi olishim kerak pulni. Ha, yaxshi. Ishlayvergan, tushundingmi? Mayt qolib ketibdi-yu. He, hozir qarayman, mandan suvxona yomon kirmay ketibdi. Hop. Bular yomon tushunmaydi. Voy, qornim ochib ketdi, bitta ovqat yeray. Voy, ona, man tozalab. Bular tushunmaydi. Puling kam. Yo'q desa do'stlar. Nega anaqa bo'ladi? Bitta makka tushib bitta ko'ringlar. Nima deyapti? Nima deyapti bular? Nima deyapti? Buchi? Buchi? Manochi? Almaschi? Bunkerchi? Kommentariyaga yozasizlar. Nechi qo'yasizlar o'ndan? Shunday bunker. Bomba apologiyasiganmi yo bomba atommi nima bo'lsa apologiyaga qaysi nimaga bo'lsa ham bunker olaman. Baho berib qo'ydi. Shu kichkina bo'lsa ham. Hamma narsam bor. Narsalarga ham, qo'yganimga ham bir xil hammasi. Unda obuna bo'lish shu joyida. Like bosish kerak va kommentariyaga yozinglar. O'zicha bor emas. Bu joyga yashirib qo'y, ya'ni men gapirmasin, tortib olmasin o'ziniki qilib. Xo'sh, kirgan. Nima yo'q, nima? Ehtiyotda qilichim bor ekan. Man kerak emas. U ana ikkisam bo'lar ekan bola paqir. Yana qilmayman desa, Ha, qildim, mana bu yerda tozalab artashadi. Qurt bosib ketibdi onasini emsi. Shuncha mehnatim qilayotgan qurtlar ham yeyapti ekan. Shuning uchun dorim ko'proq sepyapman. Ha, yaxshi. Seporgan qara, oyog'ingga ham sepgin, tushundingmi? A bizga tozalab bergin, tushundingmi? Non yeymiz biz pishirib, tushundingmi? Ha, xo'p, shunaqa qilib alohida filtrlab. Ha, bo'ldi. Jasur qani? Voy, uyning yonida edi. Hop, Jasur yoniga boring. Qarzim bor edi. Xo'sh, Jasur qayerda ekansan? O, yo'q bu yerda mana ekan. Ha, Jasur, qalaysan, jigarim, tinchmisan? Ha, jigar, qalay, yaxshimi, tinchmisan? San ham qilyapsanmi? Ha, dori sepyapman hammasi. Cho'ta qurtlar bosib ketyapti, qushlar yeyapti. Shuncha fasl o'tib. Mayli. E'tibor bermang, men gapim eshitgan shuncha mehnat qilyapman, lekin bir dona ham non yemayapman, tushunyapsanmi? Nonga zo'r bo'lyapman. Ha, jigarim, siqilma. Pulim olib kelgan 25 ta изумруд. Qarzim bor edi. Yo'q, jigarim, sen от души zo'rsan. Shundoq pul kerak paytda topilib qolasan. Rahmat, jigar, tashlab bermangin. Ha, bo'ldi jigarim, от души man senga. Hop, tashlar. Ana. Короче, qutuldim. Ha, bo'ldi, от души jigar, rahmat senga. Ha, tinch bo'l. Odamdan yaxshilik qochildi do'stlar. Qo'yvachcha, nima qilyapsan sen? U bolakay bilan oyisi, dadasi ekan nima qilyapti? Bular aylanib yurib. Hoshim! Hoshim. Ha, qalaysan? Yaxshimisan? To'xta, makka ke, maytga ke. Menga qara. Nima qilyapsan bolangni? Bolam bilan qilamachi o'ynab yurgandi. O'zi aytdi, "Dada, dada, yuring, aylaning, bizni o'ynang" degandi. Ha. Ko'rsam bolang yugurib ketyapti. Kimdir o'g'irlab ketyapti desam, sen ekansan. Astag'firullah, tavba qildim. Nafasingni so'k. Sening karchi bitta yangilik bor. O, yo'ni bor. Orqang. Ha, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Qani? On ekan, on ekan, ko'rdim. Yomon eski, ya, qayerdan paydo bo'ldi u? Karchi bilmadim. O'sha qadimdan beri turgan u paydo bo'lib qoldi qachondan beri. O'shani ichiga kirib ko'r. Yo, kirib ko'raman. Tushdi. Uyingga kirgan, uxlagan, xo'pmi? Ha, xo'p. Voy, что-то nima ko'rmagandim. Umuman yoqqa tarafga bormaganman. Xo'p, do'stlar, mayli. Kech tushdi. Uyimizga boraylik. Bo'pti, Jasur. Ha, bo'pti. Kech tushdi. Voy. Uxlashimiz kerak. Charchadi odam o'zi ham. Aslahalarimizni yechib qo'yib, og'ir botadi. Xo'sh, ana. Bugun zo'r kun o'tdi. Voy, mana uxlab. Voy. Birpas ertalab tushdi-ya, mazza uxlab oldim. Xo'sh, keyingi kunni ham boshlaymiz. Narsalarimizni olamiz. Op, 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 ana. Bir cho'milib olmasam bo'lmaydi. Bir hafta, 3 kun bo'ldi. Yappa. Uy, muzikina ekan. Uh. Qani borib ko'raman. Yotoqda borishdan oldin almashtiramiz kiyimimizni. Bilasizlar, hech kimga aytib qo'ymaydi bunday narsalarni. Suvni olamiz. Hop, и yoppala. Hop, ana shuncha narsa. Bu ham kerak bo'lib qolar. Olti olmadan chicha olamiz, kamondan olamiz chicha. Bo'ldi, shuncha narsa, sakrash qobiliyatini ham olamiz. A, biladi, agar tushib ketsa agar. Nima bo'lishini binosi qilich bilan buni olamiz, sakrash qobiliyatini olamiz, kerak bo'lib qoladi. 21 bo'lsa, bittasini olamiz. Endi go, do'stlar. Qayerda edi, mana yerda edi. Xo'sh, xo'sh. Nimasi bor ekan yerda? Yo, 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 qo'rqinchligini. Yo, ужас, ужас. Nimasi bor ekan? Ё-моё, bittasi bor. Qochdi, qochdi, qo'rqinchli joy ekan. Qadimdan qolib ketgan. Ya, xarita ekan. Yo, xazina bor ekan, uni X ko'ryapsanmi? Men bu mayda unday yo'l bo'lsa, u yoqda yoqqa yurar ekanmiz, hozir boraylikchi. Yo, qaraysan. Qaraysan. Ya, xazina topasanmi? Ha, qara, aytdim, ko'chada xarita bor ekan. Yo, omad, lekin ehtiyot bo'l, qo'rqinchli bo'lishi mumkin. Tuzoq bo'lishi mumkin. Xo'p, xo'p, xo'p. Rahmat aytganing uchun. Ha, zayda. Xo'sh, ketdik, do'stlar. Qilich oling. Yumash degan, yo'mayu qo'rqinchligini. Nimasi bu? Voy, qon, qon. Voy, qoch, qoch, qoch. Voy. Boshlari uni ichiga kirikchi, mana shu yerdan bo'lishi. Qani? Xo'sh. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, tuzoq bor ekan. Voy, voy, qonli. Yo'q, yo'q, ay, o'tyapti. Yo'q, o'tdi. Yo, namchi qo'rqinchli bu. Yo, nimasi bu? Voy, kallada, voy, tiqilib qoldim. Yo'q. Olib tasha. Qani? Qani, xo'sh. Yo'q, shuncha narsa. 10 yildan beri yotganmidi shular? Olamiz. Sotib olaman bular, menda bor. Lekin qadimiy buyumni olamiz. Bitta kalla mana shu bor-u, necha ming turadi? Ana oldim. Bitta kalla yetadi. Qochdik. Qochdik. Mana ketdik, bekor suv olmaganman. Qochdik. Voy, o'zingni buyursin bu. Qani toshi. Laq, qochdik, do'stlar. Qoch. Qochdik bu joydan, короче. Mana sizlarga. Mana. Ikkinchi kimni bu yerda? Uy, ko'nglim aynib ketdi. Uy, portlat tashlaymiz bu yerda. Xo'sh. Xo'sh. Mana sizlarga. Menga kerak emas, nima qilmasam yo'q bo'lib ketdi. Bo'ldi ana. Hech kim kira olmaydi, xaritani ham olmaydi, bormaydi ham. Manda bor. Buni anaqamga olib qo'yaman. Ey do'stlar, nimasi bu? Ketdi. Buni uzoqqa yo'q qilish yo'q. Buni yashirib qo'yaman. Qayerqa yashiraman? Aytga. Bo'ldi. Shuncha narsalar, yo'q, kalla boshni olib qo'yaman. Bu o'qim maniki-yu. Almazlari, temirlarni. Oho, shuncha bitta kallani o'zi yetadi do'stlar. Milliarder bo'ldik. Bitta kalla u necha pul turishini bilmaysizlar, do'stlar. U 100 ming milliard, 100 milliard, 100 milliard tushunyapsizlarmi? U kalla boshqani. Mol kallani. Mayga qo'ysa bilan. Qayerga qo'y. Ana. Mana uy eshik. Mana. Hoppalay, zo'r bo'ldi. Deb aytganman. Hop, maytga. Solib qo'yamiz. Mayli, bitta ishlatibman. Oltin olman. Bizda hali ko'p bunaqa narsa. Hop, ana. Bo'ldi. Yana hech kim ko'rib qolmasin. Bo'ldi. Mana. Do'stlar, borki, Jasurga aytaychi. Cho'tan mana shu yerga kelmayapti. Nimaga kelmayapti? Shuncha narsa bor, to'rt bor ekan. To'rtta olamiz. Olamiz to'rtta. Вот ochil eshik. Ya ayta qo'rqdi deb ужас, lekin ужас. Haliyam portlatib tashladim. Degan bordim. Uni. Yoniga boraychi. Cho'ta menga yoqmayapti shu yerda turgan. Jasur, kalchi bordim, yomon ekan, qo'rqinchli ekan, tuzoq bor ekan. Rahmat aytgan uchun. Tegmadi. Ha, senga aytdim, bordingmi? Nimalar bor ekan? Judayam ko'p pul. Ishonasanmi? Skeletni kallasi bor ekan, milliardlar bor ketdim. Yo'q, sen shuncha milliarder bo'lib ketdingmi? Jigar, berasan bitta olmos bo'lsa. Ha, beraman. To'xta. Bunisini endi obunachilardan so'raymiz. Buning so'raychi. Do'stlar, obunachilar, sizlarga iltimos so'rayman. Obuna bo'lib like bosinglar. Iltimos kommentariyaga qishlog'ing almos berilsin deb yozinglar. Shunda menga beradi. Sizlarga duo qilib qo'yaman. Do'stlar, shu kanalni qilinglar va like bosib obuna bo'linglar. Shunda bunga almazdan uy qurib beraman. Bo'lmasam obuna bo'lib, like bosib, kommentariyaga yozib qo'yinglar. To'g'rimi qishloqi? Ha, to'g'ri yozib qo'yinglar. Obuna bo'lib like bosinglar. Iltimos, meni qarab boring. Milliarder bo'lsin. Bu narkotik narkotik emasmi? Ya qayta nima deyapsan? Unaqa narsa emas. Короче do'stlar, bu video nima tugadi. Aytinglar, qilinglar, bosinglar, короче. Bo'lmasam xayr. Obuna bo'linglar, iltimos.